Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga turmush o'rtog'i yoki yaqinlari tomonidan avtomobil sovg'asini olgan mashhurlarni taqdim etamiz. Aktrisa va xonanda Madina Mumtoz 3-chi o'g'lini dunyoga keltirganda unga turmush o'rtog'i Malibu avtomobilini sovg'a qildi. Shuningdek, Madina Mumtoz shundan so'ng ro'molga kirdi. Aktrisa, dizayner, xonanda Shahzoda Muhammedova qizalog'i Milanani dunyoga keltirganda turmush o'rtog'i unga ham avtomobil hadya etdi. Aktrisa Gulnora Talipovaga ham Gentra avtomobili sovg'a qilishdi. Ammo ushbu avtomobilni kim sovg'a qilgani aniq emas. Bu haqda u yozib qoldirmadi va Gentra avtomobili bo'ldim deb Instagram sahifasida ma'lum qildi. Xorazmlik go'zal xonanda Dilafruz Bekmetovaning turmush o'rtog'i unga avtomobil sovg'a qildi 8 marta munosabat bilan. U ham bu haqda Instagram sahifasida ma'lum qildi. Juda ham chiroyli juftlik avtomobil yonida fotosuratlarga tushgan. Biz esa kanalimiz nomidan barcha mashhurlarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sovg'alari yanada ko'payishni, bardamom bo'lishini tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.